Uy sharoitida o'sha mashhur бородинский черный хлеб ni tayyorlab ko'rmoqchi bo'ldim. Ishoning, shunaqayam mazali chiqarkan. Albatta, videoni oxirigacha ko'rib, retseptni yaqiningizga ulashib qo'ying. Ishni oq unimiz ustiga ржаной unimizni qo'shib, дрожжи va kashnich urug'i, tuzni qo'shib, qora non uchun соль ржаной ферментированный ni qo'shamiz. Buni bozorlardan topsangiz bo'ladi. Aralashtiramiz massamizni va 300 ml suvga 2 osh qoshiq asalni qo'shib, shu massaga xamir qorishni boshlaymiz. Xamirimizni oshirishga olib qo'yamiz issiq joyga. Bir pasda oshib chiqadi. Man xamirni ikki bo'lakka bo'ldim. Ikki xil shakl berdim. Birini dumaloq, birini shunaqangi to'rtburchak shakl va qolipimdan foydalandim. Yog'lab qolipni, xuddi shunaqa qolipni Chorsulardan, bozordan topsangiz bo'ladi. Oshirishga ikkalasini ham olib qo'yamiz. Oshib chiqqandan so'ng ustiga tuxumni sarig'i va suv aralashib qorishmasi va kashnich urug'i. Ikkalasini ham 200 gradusda pishirib olamiz. Juda ham mazali bo'ladi, qizlar. Albatta pishirib ko'ringlar uy sharoitida. Parhezbop va albatta uyda pishirganingizga hech narsa yetmaydi. Video uchun layk bosib qo'ying va yaqinlaringizga yuboring.